Selamun aleyküm, hürmetli okuyucular. Sınavdan neksi 3 hafta evveli, yani neksi 3 mekanike hafta evvelini hızlı başkarışı örgütemem. Demi, birinci nöbette CD'ni o zilgi tokulla alınadı. Bunun neyen bu düşünüyorum? CD'nin tokullaş tartıbı. Karayla. Orası ben sizlik ismişken yakıp korset veririm. Bana. Rıçak kurtarıladı, CD'ni orkaya ve olduğu sırılıyor. Mamut'ta. Demi spinkası kurtarladı. Orkaya aldığı sorup demi uzaylığı doğru olasıyla. Tak bedelle. Bana çap oyağı çap tamamında durladı. Her zaman uzaylığı odat koyuyla. Demi çap oyağını maşı çap tamamında koyuyuz ki. Spreyini fakat çap oyağımdan basladı. Gaz tormuz. Gaz tormuz. Demi ki tamamen 10 oyağı gaz yok ki tormuzdu. Makalat işliydi. Tak bunu... Demi kurosla bakoy oynana demi uzilige toqulla olish tartibi. Mana mamnaqa bo'lish kerak. Qoida bo'yicha mashinada ko'rinib turish kerak. Demi chap oyna. Demi chapga sursangiz, mana left chap, right o'ng. O'ng oynana, demi o'ng orqa oynana nima qilinadi? Uzilige toqulla olinadi. Mana mamnaqa tartibda demi toqulla olish kerak bo'ladi. Mashinada turish kerak qoida bo'yicha. Tak, mamba orqa oyna, demi mana mamda ko'rinish kerak. Orqa xos tonirovka urilganini hisobiga, demi orqa naqacha ko'rinish sal qiyinroq bo'ladi. Xo'sh, keyin birinchi to'g'rilab olinadi. Qo'ltiqiga to'g'ri, demi normalni sidini alqildiroq sursa ham bo'ladi. Tak, ko'rsatadigan anaqasi oyna ko'taradigan mexanizmi. Demi, bilib olinglar, buniki tepiga tortsa ko'tariladi, pastga bossa tushadi. Bu chap oyna, o'zingizlar o'ynanglar, o'ng oyna, demak oldi oyna. Bu orqa oynalarniki. Mana bu blok, blokka qo'yib qo'yasizlar, demak ko'tarilmaydi, tushmaydi. O'zingizlar faqat nastroyka qilasizlar. Yuruvchilar nima qilinadi? Demak bloklab qo'yiladi. Demak hadib oynani ko'tarib tushirish maslahati uchun demak nima qilinadi? Ko'pchilik bloklab qo'yadi. Tak, endi panelli priborini ko'rsatib o'tib ketaman. Demak chap tomonda taxometr. Chap tomonda tepada demak suvning dvigatel temperaturasi, o'ng tomonda tepadagi demak bakda benzin qancha borligi, o'ng tomondagi demak tezlik. Kalit xuddi shunaqa. Nexia avtomat korobkalarda chiqarib qo'ysanglar blokka tushib qolish kerak. Demak qani hozir ko'ramiz. Yo'q, bunda unaqa blokka tushish sistemasi yo'q ekan. Demak rulli bor mana. Tushdi. Ko'rdinglar? Demak tushdi. Ortiqcha buralmayapti. Demak, antigonli sistema. Birinchi navbatda nima qilinadi? Kalit tiqiladi. Kalit tiqilgandan keyin, demak, sal bo'shatib turib, keyin kalitni buraladi. Mana, qo'yib yubordi. Signal chalish. Mana mana bu yerda ikkita barmoq yordamida oyna tozalaydigan. Tak, ma'munisi demak, chiroqlarniki. Bari bilin gabaritni, brejni, danni. Xuddi shunaqa tartibda ishlaydi. Hozir endi kalitni buraymiz. Mana bitta buraldi. Nima qildi? Zajigani ishga tushdi. Demak, nima yondi? Mana demak, qaranglar, chap tomonda demak, xuddi shu moyi chirog'i. Akkumulyatorga generator nima qotganiga chekkiga, demak, dvigatel temperatura yaxshi, yaxshi temperaturasi. Bakimizda benzin bor, demak, 0 da turibdi. Ammo, demak, 110 probega. Ko'rasizlarmi? 11700 общий пробег 190 19000 117 kilometr. Mashina yangi unaqa ko'p yurilmagan. Xo'p, endi sekin nima qilamiz? Zavod qilamiz. Endi richakka keladigan bo'lsak, demak, Nexia 1, 2, 3 hammasi demak bir xil tartibda ekan. Ko'ryapsizlarmi? Demak, zadni bunda halqa bilan mana mana halqa ko'tariladi va zadninga uriladi. Xo'pmi? Neytralni holati bo'ladi. Zadninga olish uchun, ya'ni orqaga yurish uchun o'ngga, tepaga bu orqa Zadni skorisiga. Tak, magnetofoni Pioneer o'ziniki emas, boshqa qo'yilgan. Tak. So, demak,
oddiy shu, demak, issiq chiqarib beradi, bu ko'kida sovuq chiqaradi. Mana bu pechkan aparatlari. Demak, rejimlari qaranglar. Rejimlari qanaqa? Yuzga uradi, oyoqqa va yuzga, faqat oyoqqa, oynaga, ya'ni laboviyga va oyoqqa uradi. Faqat oynaga uradi. Avarikasi sal ma'mundaroqda joylashgan ekan. Demak, shuni shunaqa tepiga yoqsa, o'nga pavorotni. Pastga qilsa, demak, chapga pavorotni. Buni o'chirib qo'yamiz. Tak, mana oyna tozalaydigan. Buriladi va o'ziga tortiladi. Soati. Tak, birinchi navbatda nima qilinadi, demak, qaranglar. E'tibor beringlar hozir. Demak, kamarni taqolamiz. Kamar taqildi. Ha, joylandi. Tak, zavod qotganda disiplinani polgacha bosib turib, neytralniga olib, keyin nima qilinadi? Demak, zavod qilish kerak bo'ladi. Mashinamizda mana zavod bo'ldi. Keyin sekin disiplinani qo'yib yuborsak bo'ladi, lekin e'tibor bering, neytralnidami yo'q, sekin qo'yib yubordik. Yaxshi, demak, mashina zavod bo'ldi. Temperatura yaxshi. Bakda, demak, benzin bor. Birinchi mana aparatlari, demak, gazni bosgan sari, demak, qaranglar, aparat nima qilinadi? Ko'tariladi. Lekin tezlik nol turibdi. Temperaturasi yaxshi. Demak, yurishga tayyor. Lekin unda turibdi. Unda nima degani? Demak, ruchnoy tormoz tortilgan turibdi degani. Hozir mana tushiramiz ruchnoy tormozni. Mana tushdi. Mana unda ham o'chdi. Harakatlanishdi. Demak, o'zingizga odat qilib olinglar. Har doimgidek spreyni bosiladi, birga olinadi va sekin qo'yib yuborishni boshlaysizlar. Sekin qovursa sekin oldiga yuriladi. Tormoz bosiladi. Demak, yaxshi. Nomiga qilish disiplinasiniki o'rin, demak, nima qilinadi? Bu yerda disiplinaniki, demak, sal yuqoriroq degan disiplina. Shuga o'zi qoida bo'yicha disiplina nima qilinadi? Qancha tepada bo'lsa, shuncha demak, yaxshi hisoblanadi. Hozir sekin bismillah deb mana zadniga olamiz. Mana zadniga olindi. Orqa perdachi kaltso bilan tortib turib nima qilindi sekin? Ya'ni, orqaga nima qilindi? Orqa uzatmaga urdi. Sekin orqaga qaraymiz. Bu oyna orqada. Bormi yo'qmi? Yo'q, hech kim yo'q. Asta orqaga yursak bo'ladi. Yurayotganda, orqaga yurganda, demak, o'zingizga odat qilib olinglar, nima qilinglar, gazni bosmaslikka harakat qilinglar. Disiplinani o'zida sekin qo'yib yuborsangiz, sekin yuriladi. Sizlarga gaz kerak emas. Yana disiplina bosiladi, tormoz bosiladi. Va neytralni birga olinadi, asta sekin nima qilinadi, harakatda boshlanadi. Oldiga yurayotganda asta gazni bosib bo'ladi. Demak, mashinani qanchalik tez yurmoqchi bo'lsangiz, shuncha gazni ko'proq bosiladi. Qancha sekin yurmoqchi bo'lsangiz, shuncha gaz nima qilinadi? Sekin bosiladi. E'tibor beringlar mana, sekin bismillah deb mana yo'lga chiqdik. Qiyin joyi yo'q, demak, foydali tomoni, demak, qaranglar. Tezlik mana motorning ovozini eshitinglar. Gabaritni yoqib qo'yamiz. Tezlik mana 10 dan oshgandan keyin 2 ga olish kerak ekan bunda. Mashinani motordan yoki tezligidan turib nima qilinadi? Pog'onalarni urishni o'rganinglar. Demak, qanchalik motorning ovozi kuchli chiqishi boshlasa, mana eshitasizlarmi? Shunchalik pog'onani nima qilish kerak? Teparoq, yuqoriroq ko'tarish kerak bo'ladi. Mana hozir 3 ga oldim. Tezligimiz, demak, 30 atrofida. Motor ovozini eshitinglar. Qayilayotganda sekin mashinani tekinlashtiramiz. Tekinlashtirish uchun spreyni tormoz. Demak, keyin 2 ga olamiz. Pog'onani 2-chi pog'onaga olsak, demak, ancha qulay bo'ladi. 2-chi pog'onada mashinani qayiltirish. Tezlik qanchalik kam bo'lsa, shunchalik nima qilinadi? Mashinani boshqarish osonroq bo'ladi. Mana ko'chada sal qarishira, demak, chiroqni yoqib olamiz. Mana chiroq yoqildi. Bemalol haydab ketursak bo'ladi. Tezlik, demak, oshdi. Ehtiyot bo'lamiz.
yana pastki pog'onaga olamiz. Mashinani maxs qilish kerak, demak motorning ovozini mashina bilan bir-bir yulaga, demak nima qilish kerak, nima mana xohlayotganini bilib olish kerak bo'ladi. Mashina qanchalik motor ovozi kuchaygan sari pog'onalarni shuncha, demak yuqoriroq olish kerak bo'ladi. Mana hozir men 3-chi pog'onaga oldim. Ko'rdinglarmi? E'tibor beringlar, o'rganinglar. Sizlar uchun demak ko'rsatib beryapman. Yo'lda yurganda qiynalmanglar. Sekinlashtirib o'tganda asta-sekin nima qilinadi? Tormozni bosib. Tormozni bosishning o'zi 3 xil usuli bor. Demak, sipleniya tormoz va tormozni o'zi ikkiga olamiz. Qayilayotganda demak, 2-chi pog'onani olish kerak. 2-chi pog'ona qulay hisoblanadi. Demak, tormoz masalasiga keladigan bo'lsak, demak, tormozda qaraylik. Reski tormozni bosish bor. U ekstrenni tormoz bo'ladi. Hozir men sizlarga ko'rsatib beraman. Bunda faqat tormozni o'zini bosadigan bo'lsangiz, reski mashinaning motori o'chib qoladi. Lekin tormoz yo'li ancha qisqa bo'ladi. Agarda, demak, sipleniya tormozni bossangiz, demak, mashina nima qilinadi? Uzoqroq masofada to'xtaydi. Agarda, misol uchun, mana uzoqdan sekinlashtirib kelmoqchi bo'lsangiz, demak, tormozni bosib qo'yib, nima qilish kerak bo'ladi? To'xtatish kerak bo'ladi. Endi bu ABS yo'q bo'lgan mashinalarda, agarda ABS bo'lsa, ABS nima qilinadi? O'zi sekinlashtirib beradi. ABS tizimi shunaqaki, demak, oddiy mos tizimiga qaraganda ancha murakkabroq bo'ladi. Hozir yana 2-chi pog'onaga olamiz, mana ehtiyot bo'lib. Lekin qaytaramiz. ABS tizimini afzalli tomoni, demak, nima qilinadi? Qisqaroq masofada mashinalarni to'xtatib beradi. O'shani, demak, bilib olinglar. Oddiy tormozning tizimida chiqib oldik mana. Mana tezlikni sekin oshiraveramiz. Lekin ehtiyot bo'lamiz mana bolachalarga. ABS tormozning tizimida nima qilinadi? Tormoz yo'li ancha qisqa bo'ladi. ABS tormozning tizimini alohida mavzu, xudo xolisa keyinchalik masalaga buni ham tushuntirib beraman. Hozir demak boshqarish haqida tushuntirib beraman. Mana Nexia 3 avtomobil yaxshi ko'z tegmasa, ehtiyot bo'lib boshqarsangiz bo'ldi. Mana piyodalarga nisbatan o'ta ehtiyotkorlik chorasini ko'rib nima qilish kerak? 2-chi pog'onaga olib, mashinani asta-sekin qaytirish kerak bo'ladi. Qaytirib o'tganda o'zingizga odat qo'yinglar, nima qilishga? Pavoretnilarni yoqib olishga. Hozirdan odat qilsanglar, xudo xolisa keyinchalik mana shu odatga o'rganasizlar. Videolarim yoqqan bo'lsa, like bosib, podpiska qilib qo'yinglar. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' bo'linglar va salomat bo'linglar. Keyingi videoroliklarda, keyingi darsda ko'rishguncha, xayr. Mashinani o'chiramiz. O'chiramiz. Mashinani to'xtatib qo'yamiz. Bo'pti o'quvchilar.